Assalomu alaykum, Osiyo Xaker kanali a'zolari. Bugun sizlar bilan qanday qilib spamdan chiqish, spamdan chiqish sirlari, yo'llari va boshqa narsalar o'rganib o'tamiz. Oldingi videomizda 25 mingta prosmotr bo'lgan va u yerda savollar bor edi, kommentariyada yozilgan, o'shani boshlaymiz. Qani bo'lsa boshladik. Spamdan chiqish turlariga keladigan bo'lsak, spam turlarining o'zi 1 soatlik spam, 1 kunlik, 3 kunlik, 1 haftalik, 1 oylik, 3 oylik va umrbod spam bo'ladi. Oldingi videolarimizda 3 kunlik, 1 haftalik spamgacha 1 minutda chiqish sirlarini o'rgatganmiz. Agar video qiziq bo'lsa, kanalimizdan kirib ko'rishlaringiz mumkin. O'sha 25 mingta odam ko'rgan, hammaga qiziq bo'lib kelyapti. Shu uchun keyin kommentda yozilganiga yangi sirlari, chunki u video chiqqaniga qarab 1 yil bo'ldi, o'sha o'zgargan, keyin bir ikkita yangi sirlar qo'shilgan, bilmagan narsalarimizni bilib olganmiz, o'sha uchun sizlarga tushuntirish boshlaymiz. Spam sizni qanday spam qilishlari mumkin? Siz gruppalarga reklama tarqatsangiz yoki ya'ni odamlarni tinchini buzadigan narsalar tarqatsangiz, masalan, o'zingizga ham reklama kelsa, siz xashingizga tegadi, shu sababli odamlar sizni ustidan jalba qilish mumkin. Jalba qilsa agar siz ograничение olasiz, ya'ni boshqa odamlarga yozolmaysiz, keyin вообще hech kimga yozolmaysiz, o'zingizni kontaktingizdan boshqa. Shu sababli odamlar spam beradi. Spam ochish yo'liga keladigan bo'lsak, birinchi poiskga kirib biz spam infobotni qidirishimiz kerak. Mana boshladik. Spam infobot deb yozamiz. Ko'radigan bo'lsak, boshqalari ko'p kelib chiqdi. Bizda faqat ofitsialni bitichka bor kerak. Masalan, hozir boshqasida kirib yozadigan bo'lsak, mana B bitichkasi bor, spam infobot degan. Sizga javob yozmaydi bu, keyin sizni spamdan chiqarmaydi. Siz oldingi videoda ko'pchilik ana shunga xato qilgan, shubi neofitsialniga yozib ishlamadi deb komment yozganlar ham bor. Ularga bitta-bitta tushuntirdim. Sizlar ishlamagan joyini komment yozasizlar, men tushuntirib beraman. Ofitsialni topamiz, masalan, spam info bot o'zi chiqadi. Sizat beramiz. Aytyapti, sizning akkauntingizda hech nima spam berilmagan deyapti, lekin biz sirni o'rgatmoqchimiz. Nimaga pisasini bo'lsamiz, niyatni bo'lsamiz, chunki hech kimda biz hech nima tarqatmaganmiz. Keyin bu yerda biz tushuntirib berishimiz kerak, yolg'ondan bo'lish kerak, chunki siz nimadir qilgansiz, sizni odamlar spam qilgan, lekin biz bu botga tushuntirishimiz kerak, men reklama yubormadim yoki men reklama bu odamlarni tinchini buzadigan narsalar yubormadim, bu tushunmovchilik bo'lgan yoki qanaqadir xatolik tufayli men spam bo'lganman deb yozasiz, chunki u sizni bilishi kerak, shunday bo'lganini yoki odamlar hazil qilib spam qilganini shu sababli keyin sizni ochishi mumkin. Shuni yozamiz. Kanalga obuna bo'lib qo'ymaganlar obuna bo'lib qolinglar. Sirlarni o'rgatamiz. Endi aytyapti, sizda deyapti уже chiqadi deyapti, nechidir kun ichida. Endi ikkinchi siri bu bu xato degan yozuv chiqadigan yerda sizda. Qachonki siz уже hali bir oylikka spamga ketmagan bo'lsangiz, lekin agar уже 1 yillik yoki 3 oylikka ketgan bo'lsangiz yoki 1 oylikka ketgan bo'lsangiz, уже sizga chiqarmaydi u narsa. Chunki уже xatolik emas, уже siz birinchi marta spam bermayapsiz. Bizda ko'radigan bo'lsak, agar siz start boss tizim qanaqadir uzun sabshina kelsa, bu degan siz 3 kunlik, 4 kunlik yoki 1 haftalik spamga ketgansiz va ana shu yerda sizga aniq bir joyni, ya'ni ochilish kunini ko'rsatib qo'yadi. Endi aytyapti, nechidir kundan keyin siz уже spamdan chiqasiz, mana shunday sizda ограничение yo'q deb SMS keladi, lekin aniq ana shunday qilib yozishingiz kerak, chunki menda xatolik bo'lgan, men noxus qilganman yoki kimdir meni hazillashib qilgan yoki do'stim qilgan, ana shunday deb yozishingiz kerak. Barcha videoni oxirigacha ko'rayotganlarga rahmat, yana sirlarni o'rgataveramiz keyingi videolarda. Tushunmagan joylaringiz komment yozinglar, kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar, chunki agar sizlar kanalga obuna bo'lsangiz, agar keyingi videolar tezroq chiqishni boshlaydi yoki chiqqan payt sizda uydamlinga keladi, ya'ni spamdan chiqish sirlari yoki kommentda qaysi video qilinglar deb yozsangiz, o'sha videoni qilib kanalga joylab barcha sirlarni o'rgatamiz. Shu sababli kanalga obuna bo'lib like bosib kommentariyga yozib qo'yinglar. Keyin konkursimiz bor, уже boshlanyapti, chunki
kanalımızda mingta obunachi bo'lganda konkurs qilamiz deb va'da berganmiz. O'sha uchun endi konkursni boshlaymiz. Konkurs shartlari kim video oxiridagacha ko'rgan bo'lsa, o'sha konkursdan xabardor bo'ladi. Chunki bir tarafdan yaxshi sizlar oxirigacha ko'ribsizlar, konkursga ishtirok etibsizlar. Ba'zilar yarmigacha ko'rib chiqib ketadi va ularda konkursda ishtirok etish imkoniyati bo'lmaydi yoki bilmay qoladi. Shu sababli sizlarga rahmat, keyin o'zlaridan ham foyda bo'ldi. Shu sababli kanalga obuna bo'lib, like bosib, komment yozib qo'yinglar. Oxirgi video 5ta videodan keyin konkurs natijalari aniq bo'ladi podpischiklar orasida. Keyin yana bitta narsani ko'rsatadigan bo'lsam, bizada hozir 97%dan 5 podpiska ko'ryapti, ya'ni kanalga obuna bo'lmagan. Shu qizil knopkani shuni bosib qo'yinglar, shu 2.2%ni ko'paytirib olaylik, ya'ni 50% 60% qilib olaylik. Keyin kim kanalga obuna bo'lgan bo'lsa, baribir konkurs yutug'i, ya'ni yutqandan kanal obunachilari orasida random qilib aniqlanadi va videoda komment yozgan yoki like bosganini ko'rib bilib olamiz. Shundagina keyin sizga sovrinni ola aytmayman, chunki keyin qiziq qolmaydi. Lekin narxini aytaman, 100 ming so'mdan qimmat, chunki kanalimizda 1000 obunachi bor. Buni biza obunachilarimizni qo'llab-quvvatlashimiz kerak, ya'ni minnatdorchilik bildirishimiz kerak. Shu uchun keyin sovg'a bitta emas, 3ta 4ta. Shu uchun sizlar yutolmayman baribir deb o'ylamanglar. Shu sababli like bosib komment yozib, kim ko'p komment yozsa yoki like bosib aktiv bo'lsa, o'sha randomda tezroq chiqadi. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'linglar. Bugun sizlar bilan Osiyo Xaker kanali bo'ldi. Görüşkünce.